Sorsangiz Ha ustalar, o'rmanglar, nima qilyapsizlar? Ha shu ustakani eski imoratlarni buzamiz, 2 etaj baland qilib o'y ko'taryapti. Ustini uyda birinchi marta ishlashlaringizmi? Avo. Pulida qochiradi, ehtiyot beringlar, qaymi? Qanday abita osh shashlik samsa kelyapti-ki. Ha, u taktika u. Ko'p ustalar ko'rganman ustini uyda ishlagan. Hammasini pulini bermay haydab yuborgan. Endi men dushman emasman. Turistlarga yaxshilik qilaman. Ehtiyot beringlar, qaymi? Aytdim qo'ydim mana. Hey, to'xtatish ketdik. ketdik usta haydang. To'xtanglar. Ishi bo'lmay qayerga ketyapsizlar? Qo'ying, biz bildik sizni kimligingizni. Nimaga? Siz o'yingizda usta ishlatib pulini bermagansiz-ku. Kim aytdi sizlarga? Ana mo'ylovlik qizil kostyumlik aka. Ismatmi? Menga qaranglar uka, sizlar ishlaringizni qilaveringlar, qay. Hech qanday yolg'on gapirgan, davay. Men Ismat o'zim bilaman. Qandaysan? Assalomu alaykum. Sanjam. Hey, senga ham qiyin. Baribir o'gay-o'gayda. Nima demoqchisiz? Dadang aytmadimi holi? Nima aytish kerak? Katta bo'lsa aytaman deydi. Jiyan, dadang seni aldab yuribdi. Dadang seni boqib olgan, o'gay dadang Ismat seni haqiqiy dadang emas. Ha? Yana men aytanim aytma. Oha! Oha! Hey! Oha! Ketding gapirmang menga, urmang-a. Ha, nima bo'ldi? Onasi demsiz o'z urishlaringizdan biletdimmi? O'gay farzandligim. Har doim yomon urasiz. Ota uning bachasini urmaydi. O'gay? Ha. Qanaqa o'gay? Onasi demsiz hali ham ustamakin bor ekanda aytdi menga. Siz men boqib olgan ekaningiz-ku. Shu paytgacha aldab yurgan ekansiz men. Ketamanmi? Usti shunday dedimi? Assalomu alaykum aka. Xusus aka noy qayerda? Seni bilmayman. Aksodan mebel, mash texnikalarni olib kelgandim. Shularni tushirishim kerak. O'yin topa olmayapman. Ha, narsalar tushirish kerakmi? Hazillashdim. Men usti. Ana men o'yim. Kirgizing davay, ha. Kiring. Yana shu darvozadan kirgan joyga qo'yasan. Nima qilib o'tiribsan sen? Ha? Nima buni aldab berib olib kelding sen? Mani o'yim o'rdak, nima berib olib kelsan? Aksoga pullarni men berganman, tushunding? Mebellari, ana mashi texnikalar pulini nima olib kelding beri? Ha, o'g'lim, nima deganing yodingda? Birinchi sen boshlading ustalar, nima qilding? Hey, to'xtanglar qani. Xusus kim berdi? Ay, men usti, men kecha borib pullarimni to'lab, men usti dokumenti, men pasportim yozilgan. Men usti, men laqab. Qanday? Hey, sen aralashma. Qanday sen laqabing usti? Asani laqabing Ismat Churrak.